Assalomu alaykum. Efirda Fakt va fikr ko'rsatuvlarining 87-chi soni. O'tgan ko'rsatuvlarda bugungi O'zbekistonga tahdid solayotgan eng katta omillar haqida gaplashgan edik. Masalan, Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga qo'shilish, separatizm, putinizm, uyushgan jinoyatchilik va mafiyaning O'zbek davlati va davlatchiligiga qanday zarar yetkazishi mumkinligini muhokama qildik. Bugungi ko'rsatuvda ana o'sha xatarlardan 100 marta xavfli tahdidlardan yana ikkisini, nepotizm va kronizmning millat hamda davlatga keltiradigan zararlarini ko'rib chiqamiz. Nepotizm degani nima? Kronizmchi? Ular millat va davlatga nimasi bilan xatarli? Tafsilotlar fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida. Avvalo nepotizm balosini o'rganib chiqamiz. Nepotizm so'zi lotincha nepos, ya'ni jiyan so'zidan olingan bo'lib, davlat, jamiyat va tijorat boshqaruvida o'z qarindoshlariga ularning professional layoqatidan qat'i nazar lavozim hamda imtiyoz berishni bildiradi. Nepotizm monarxik siyosiy boshqaruvning, ya'ni siyosiy hokimiyat otadan bolaga o'tadigan tizimning mevasi bo'lib, monarxiya hukm surgan davlatlarda paydo bo'lgan va avj olgan. Nepotizm atamasi O'rta asrlarda katolitsizmning markazi Vatikanda kelib chiqqan. O'sha davrda Rim papalari yuqori davlat lavozimlarini, diniy unvonlarni va mamlakat yerlarini o'z jiyanlariga berishni odat qilishgan. Keyinchalik katolik papalari daromadli lavozim, unvon va yerlarni boshqa qarindoshlarga ham taqsimlashni boshlashgan. Vatikandagi nepotizm 15-16 asrlarda cho'qqisiga chiqib gullagan. Bu davrda Vatikan ruhoniylari davlat va din mansablarini hattoki o'ynashlaridan bo'lgan, ya'ni benikoh tug'ilgan bolalarga ham inom eta boshlashgan. Natijada dini davlat katolitsizmning markazi Vatikanda davlat boshqaruvi sekin-asta valadi zinolarining qo'liga o'ta boshlaydi. Tez orada nepotizm balosi Vatikanni ichidan yemira boshlaydi. Chunki davlatning hamma lavozimlarini egallab olgan qarindosh urug'lar taxt talasha boshlab, davlat va din qonunlarini bajarmay qo'yishadi. Taxt va mulk talashi shu darajaga yetganki, qarindosh urug'lardan iborat Rim papalari raqib klani yoki sulolasini taxtdan ag'darish yoki taxtga yaqinlashtirmaslik uchun hattoki yollanma qotillarni, ya'ni killerlarni ham ishga sola boshlashgan. Ba'zi papalar o'zlarining diniy fatvolari bilan o'z yo'rig'idagi uyushgan jinoiy guruhlarga turli diniy unvonlarni berib, bunday guruhlarni davlatdan, dindan va qonunlardan himoya qilishgan. 17. asrning o'rtalariga kelib, diniy Vatikan dinsiz jinoiy guruhlarning himoyachisiga aylangan. Natijada oldin Vatikan va Rimda, keyin esa butun Italiyada dini ulamolar tomonidan himoyaga olingan mafiya guruhlari, mafiozilar paydo bo'la boshlagan. Shu tariqa, ya'ni qarindosh urug'lardan iborat Rim papalarining qo'shtirnoq ichidagi sa'y-harakatlari natijasida Italiya mafiyaning vataniga aylangan. Mafiyaning davlat va hukumat ishlariga aralashuvi ham aynan shu davrdan boshlab, aynan dini Vatikandan start olgan. 18. asrga kelib Rim papalari nepotizmni rasman taqiqlashga majbur bo'lishadi. Rim papasi Innokenti 12-ning fatvosi hamda farmoniga asosan kardinallar kengashida bir papaning bittadan ortiq jiyani yoki boshqa qarindoshining ishtiroki taqiqlanadi.
Nepotizm Vatikan devletini yemire başlayanından havatırga çüşken Rim papaları 19. asırda dini fatva ve resmi ferman bilen nepotizmini umuman taqiqlaşken. Endi esa nepotizmdan ancha ilgari paydo bo'lib, quloch yoygan kranizm illatini tushuntirishga o'taman. Kranizm so'zi yunoncha chronios, ya'ni uzoq muddatli so'zidan olingan bo'lib, davlat, jamiyat va tijorat boshqaruvida o'z do'stlari va tanish-bilishlariga ularning professional layoqatidan qat'i nazar lavozim hamda imtiyoz berishni bildiradi. Xuddi nepotizm kabi kranizm ham monarxik boshqaruvning, ya'ni siyosiy hokimiyat otadan bolaga o'tadigan tizim mevasi bo'lib, monarxiya hukm surgan davlatlarda paydo bo'lgan va avj olgan. Xuddi nepotizmdagi kabi kranizmda ham hukmdorlar nufuzli lavozim va daromadli imtiyozlarni avvaliga o'z do'stlari va tanish-bilishlariga, keyin esa hattoki o'z o'ynashlariga ham inom eta boshlashadi. Tarixda bunga misollar ko'p. Masalan, 10-asrda Rim papasi Sergius 3-chi davlat boshqaruvini amalda Tusculum Theophylact degan tanishiga topshirib qo'ygan. Tusculum Theophylact Rim papasi Sergius 3-ning qanday tanishi bo'lgan? Tusculum Theophylact Rim papasining ikki o'ynashi, 35 yoshlik Feodora va 15 yoshlik Marozianing eri hamda otasi bo'lgan. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsam, Rim papasi Sergius 3-chi Vatikan boshqaruvini amalda o'zining o'ynashlari, Feodoraning eri hamda Marozianing otasi bo'lgan Theophylactga topshirgan. Rim papasiga baravar o'ynashlik qilgan ona qiz Feodora va Marozia ham davlat boshqaruvida faol ishtirok qilishgan. Shu kabi tarixiy faktlardan xulosa qilgan tarixchi va siyosatshunoslar nepotizm va kranizm degan illatlarni albatta pornokratiya degan boshqa bir baloning sababchisi, debochasi deb hisoblashadi. Pornokratiya nima? Pornokratiya so'zi yunoncha porn, ya'ni fohisha va kratos, ya'ni boshqaruv so'zlardan olingan bo'lib, davlat, jamiyat va tijorat boshqaruvi fohisha va buzuq ayollar tomonidan amalga oshirilishini bildiradi. Pornokratiyaning yorqin namunasi yana o'sha 10-asr Vatikaniga va yana o'sha Papa Sergius 3-chiga borib taqaladi. Uning ona qiz ikki o'ynashi Feodora va Marozia o'zlariga bildirilgan ishonch va vakolatlardan foydalanib, davlat boshqaruviga o'ziga o'xshagan fohishalarni, fohishalar esa o'zlarining doimiy mijozlarini jalb qila boshlashadi. Masalan, Sergius 3-ning o'ynashi Marozia katta bo'lgach, onasining o'ynashi va Rim papasi Ioan 10-ni o'ldirib, uning o'rniga o'zining doimiy mijozi va o'ynashi Leon 6-ni papalikka olib keladi. Shu tariqa Vatikan tarixida 10-asr fohishalar va mijozlarning boshqaruv asri deb nom olgan. 21-asrda nepotizm, kranizm va pornokratiya yo'q deb ayta olamizmi? Ayta olmaymiz. Chunki bu illatlar bugun ham bor, bugun ham avj olmoqda. Tafsilotlar ko'rsatuvning keyingi qismida. Nepotizm va kranizm degan illatlar bugungi kunda turli mamlakatlarda bor. Bu ikki balo xususan Rossiya, Qozog'iston, Tojikiston va Turkmaniston kabi qo'shni davlatlarda ham quloch yoygani hech kimga sir emas. Masalan, Rossiyada davlat boshqaruvi asosan prezident Vladimir Putinning do'stlari va yaqinlariga o'tgan bo'lsa, Qozog'istonda Nursulton Nazarboyev, Tojikistonda Imomali Rahmon, Turkmanistonda esa Gurbanguli Berdimuhamedovning qarindoshlari, do'stlari va tanish-bilishlariga o'tgan. Eng yomoni shundaki, bu davlatlardagi nepotizm va kranizm xuddi
Orta asırlardaki Vatikan'daki nepotizm ve kranizm kabi asta sekin pornokratiyani vücutga keltiryapti. Bo'lishi mumkin emas, deyishingiz mumkin. Lekin qo'shni mamlakatlardagi bu illatlar pornokratiyaga olib kela boshlagan haqida aniq faktlar bor. Misol uchun Vladimir Putin boshlab bergan nepotizm va kranizm tufayli Rossiyada pornokratiyaning ilk belgilari ko'rina boshladi. Mana bu rasmlarda ko'rib turganingiz odam Lukoil kompaniyasining vitse prezidenti va asosiy aksionerlaridan biri Moskvaning Spartak futbol klubi prezidenti Leonid Fedun bo'ladi. Leonid Fedun Rossiya prezidenti Vladimir Putinning yaqin odamlaridan biri hisoblanadi. Mana bu rasmda esa Leonid Fedun yonida turgan ayol o'zbekcha aytganda oligarxning ikkinchi xotini. Dunyoviylarning tilida aytganda esa uning fuqaroviy xotini Zarema Salihovadir. 1986-yilda tug'ilgan Zarema Salihova asli boshqirdistonlik bo'lib, Leonid Fedundan 30 yosh kichik. Zarema Salihova 18 yoshidan boshlab turli xalqaro go'zallik tanlovlarida ishtirok qila boshlagan. 2010-yilda u yalang'och fotomodel ayol va erkaklarning suratlarini chop etadigan Playboy jurnalining fotosessiyalarida ishtirok qilgan. Rossiyadagi ba'zi jurnalist va blogerlarning tasdiqlanmagan ma'lumotlariga ko'ra, ana shu jurnalda yalang'och suratlari chop etilgach, Zarema Salihova Yevropa va Rossiyada eskort bilan ham, ya'ni badavlat odamlarning chaqirig'i bo'yicha fohishalik bilan ham shug'ullangan. Leonid Fedun va Zarema Salihova 2012-yilda tanishgan. Marina Fedun bilan rasmiy nikohi bo'lsa ham, oligarx o'zidan 30 yosh kichik fotomodelga ham uylanib olgan. 2020-yildan boshlab Zarema Salihova Leonid Fedun boshqaruvidagi Spartak futbol klubining ichki ishlariga aralasha boshlaydi. Masalan, 2020-yilda Zarema Salihova Spartak direktorlaridan biri Thomas Chornni ishdan bo'shatib, uning o'rniga o'zining boshqirdistonlik qarindoshi Shamil Gazizovni olib keladi. Bundan tashqari, oligarxning o'ynashi yetakchi futbolchilarning maosh va mukofot pullarini o'zboshimchalik bilan qisqartiradi. Natijada Spartak klubida ichki nizo va janjallar boshlanib ketadi. Oqibatda esa jamoa milliy va xalqaro o'yinlarda birin-ketin yutqaza boshlaydi. 2021-yil 3-may kuni Leonid Fedunning buyrug'iga binoan Zarema Salihova Spartak futbol klubi direktorlar kengashining audit va mukofotlar qo'mitasi a'zosi qilib tayinlanadi. Lekin oradan 18 kun o'tgach fotomodel Spartak direktorlar kengashidan chiqib ketishga majbur bo'ladi. Chunki Zarema Salihovaning klub direktorlar kengashiga a'zo qilib tayinlanganidan norozi bo'lgan Spartak muxlislari shu 18 kun ichida jamoaning har bir o'yinida klubim rulit prostitutka hey hey deya, ya'ni klubni fohisha boshqarmoqda hey hey deya baravariga qichqira boshlashadi. Hozir ko'radiganingiz video parchada Spartak muxlislarining Zarema Salihovaga qarshi uyushtirgan norozilik tadbirlaridan biri aks etgan. Futbol bo'yicha Rossiya chempionati o'yinlarida bunday sharmandali shiorlarning yangrashi Zarema Salihova Spartak boshqaruvidan ketganidan keyin ham davom etgan. Masalan, 2021-yil sentyabr oyida Moskvada o'tkazilgan CSKA Spartak o'yinida CSKA muxlislari Spartak futbolchilariga qarata "Vy rabi ushluhi Feduna" deb, ya'ni sizlar Fedun fohishasining qulisizlar deb tinmay baqirishgan.
Nepotizm ve kranizm koşunu Kazakistan'da ham avcıya çıkan sıraymaz. Bu iki illet uyurda ham ayrım yukarı lavazımlarga bazı Kazak mülazımlarının noresmi nikahıdaki ayollarının kelişige zemin yasagan. Kazakistan'da şunday ayollardan biri nüfuzlu devlet mensabiga öz akasini alıp kelganini Kazakistanlık kardeşlerimiz yaxşı bilişadi. Türkmenistan muhalifeti vekillerinin aytişçe uyurda ham bazı lavazımlarga Olabay Sever'nin oynaşları adam tayinlaşar iken. Xulosa qilib aytadigan bo'lsam, orta asırlardan beri nepotizm ve kranizm bir xil ssenariy bo'yicha vücutga kelib, bir xil ketma-ketlikda rivoj ve yakun topmoqda. Hokimiyat vertikalining cho'qqisida boshlangan nepotizm ve kranizm shu vertikalning eng pastki qismida albatta pornokratiyaga aylana boshlaydi. Nepotizm ve kranizmning dodasi, ya'ni klassik varianti afsuski O'zbekistonda ham gullab yashlamoqda. Aslida hokimiyatni mustahkamlash maqsadida ishga olinadigan qarindosh urug' va tanish bilishlar, ya'ni qo'shtirnoq ichidagi sadoqat egalari o'zaro kurash natijasida yakunda o'sha siyosiy hokimiyatni sharmanda qilishini O'zbekiston misolida ham ko'rsa bo'ladi. Tafsilotlar bugungi ko'rsatuvning keyingi qismida. Yangi O'zbekiston hukumatida bironta begona odam yo'q. Ya'ni bugungi hukumatda siyosiy elita a'zolariga yo qarindosh, yo yaqin, yo tanish, yo bilish bo'lmagan bironta ham odam yo'q. Hokimiyatning eng tepasida boshlangan har qanday nepotizm va kranizm hokimiyatning eng pastki bo'g'inlariga ham yetgani kabi bizdagi nepotizm va kranizm ham barcha sohaga yetib borgan. Masalan, yaqinda Eltuz Telegram kanalida e'lon qilingan bir xabarda Respublika Milliy Banki raisi Alisher Qudratullayevich Mirsoatov O'zbekiston Kasaba Uyushmalari Federatsiyasi rahbari Qudratilla Rafiqovning o'g'li ekanligi yozildi. Bundan tashqari, xuddi shu xabarda, xuddi shu Milliy Bankning marketing va jamoatchilik aloqalari boshqarmasi boshlig'i Akmal G'ofur Arslonbekovich Rahimov Qudratilla Rafiqovning yaqin odami, taniqli tadbirkor G'ofur Rahimovning o'g'li ekanligi ham yozildi. Bu ma'lumotlarning to'g'riligini Milliy Bankning rasmiy veb sahifasidan olingan mana bu screenshotlardan ham bilsa bo'ladi. Hozirgi O'zbekiston hukumatidagi qarindosh urug', quda anda, jiyan qayinjiyanlarning hammasi prezident hokimiyatini mustahkamlash uchun ishga olingan. 2016-2017 yillarda buni tushunsa bo'lar edi. Chunki o'sha yillari haqiqatdan ham bir guruh amaldorlar, ayniqsa MXX generallari Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslarini sabotaj qilib, prezident hokimiyatiga tahdid solishgan edi. Ana shu paytda siyosiy hokimiyatni mustahkamlab olish uchun qarindosh urug', tanish bilishlarning hukumat ishlariga jalb qilinishi tabiiy edi. Lekin 2018 yilga kelib, Mirziyoyev hokimiyatining tashabbuslariga zimdan qarshilik qilib, unga tahdid solayotgan barcha unsurlar hukumat ishlaridan, ayniqsa kuch ishlatar idoralardan chetlashtirildi. Shundan so'ng vaqtincha ishga olingan qarindosh urug' va tanish bilishlarni mutlaqo begona, lekin o'z sohasining professionallariga topshirsa bo'lar edi. Lekin bizda unday bo'lmadi. Bizda nepotizm va kranizm ishlari davom ettirildi. Natijalarni ko'rib turibsiz. Yangi O'zbekistondagi nepotizm va kranizmning natijalari shundan iboratki, siyosiy hokimiyatni mustahkamlash uchun ishga olingan qarindosh urug' va tanish bilishlar guruhlarga bo'linib, hukumatda o'z guruhining ta'sirini oshirish, yanada kattaroq boylik to'plash uchun o'zaro kurashga sho'ng'idilar.
Bazı güruhlar öz kürəşiga taniqli odamlarını ham jalb qila boshlashdi. Masalan, o'tgan yilning oxirida taniqli maddoh İsmat Xushev o'zidan o'zi Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevni poytaxtni talayotganlikda shahardagi yerlarni qurilish kompaniyalariga pullayotganlikda ayblab chiqdi. İsmat Xushevning bu bayonoti ortida Toshkent klaniga qarshi kurashayotgan klan turganini zukko kishilar darrov payqashdi. Oradan bir oy ham vaqt o'tmasdan taniqli publitsist va jurnalist Sharof aka Ubaydullayev prezident ma'muriyati rahbari Zaynul Obiddin Nizomiddinovni Surxondaryoni monopoliya qilib olganlikda ayblab chiqdi. Menimcha bunday chiqish qilish tashabbusi poytaxt klani vakillaridan kelgan. Bu mening shaxsiy fikrim. Nepotizm va kranizm o'zbek davlatiga katta zarar keltirayotganiga boshqa misol keltiraman. Yaqinda hukumat ichida o'zaro kurashayotgan guruhlardan biri avval muxolifatchi Safarbekjonga, keyin esa Eltuz nashriga O'zbekiston prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashining maxfiy qarorini sizdirdi. Respublikadagi barcha kuch ishlatar idoralarining faoliyatini muvofiqlashtiruvchi eng katta idoraning eng maxfiy hujjati internet olamini haligacha kezib yuribdi. Bu hujjatni Safarbekjonga va Eltuzga kim sizdirgan bo'lishi mumkin? Albatta, hukumatda o'z ta'sir kuchini oshirishga va u yerdagi raqiblarini bartaraf qilishga intilayotgan guruhlardan biri sizdirgan. Menimcha, xavfsizlik kengashining maxfiy hujjatini sizdirgan o'sha guruh investitsiya va tashqi savdo vaziri, bosh vazir o'rinbosari Sardor Umrzoqovga zarba berish uchun, uni prezident Mirziyoyevning ishonch doirasidan chiqarib tashlash uchun shunday qilgan. Ko'rasizmi? O'z guruhining qudratini oshirishga, raqib guruhini esa yanchib tashlashga urinayotgan bu odamlar davlat g'amidan ham, uning sirlarini muhofaza qilish qayg'usidan ham juda yiroqlar. Ularga o'z klanining kichik bo'lsa ham g'alabasi kerak. Ya'ni aslida hammasi bir-biriga qarindosh urug' va tanish bilish bo'lgan amaldorlar xuddi o'rta asrlardagi Vatikan papalarining qarindosh tanishlari kabi zimdan bir-biriga qarshi kurash olib borishmoqda. Hamda davlatni ichidan yemirishmoqda. Shumi niyat qilingan hokimiyat mustahkamligi? Bu hokimiyat mustahkamligi emas, sharmandaligi-ku. Hozirgi hukumat ichidagi ba'zi guruh va klanlar o'z nufuzini, ta'sir kuchini oshirish hamda kattaroq pul ishlash niyatida odamning aqliga kelmaydigan ishlarni qilishmoqda. Misol uchun 2021 yil noyabr oyi boshlarida bunday guruhlardan biri Prezident Shavkat Mirziyoyevni 5 yil davomida tinmasdan haqorat qilib kelgan jurnalist va rassom Shuhrat Bobojonni O'zbekistonga kiritib, unga ko'rgazma ham uyushtirib berdi. Islomofob, o'zbekofob va haqoratchi Shuhrat Bobojonning Toshkentga borishi va u yerda ko'rgazma o'tkazishi hukumat ichidagi bu guruhga nima uchun kerak edi? Hech kim kutmagan va normal odamlarning aqliga sig'magan bu tashrif ehtimoli 2 milliard dollar pulni qozonish uchun kerak edi. Qanday 2 milliard dollar? Buncha pul qayerda yotibdi? Yoki buncha pulni qanday topsa bo'ladi? Hamma gap shundaki, bundan 11 yil oldin, ya'ni 2011 yilda Shuhrat Bobojonning turmush o'rtog'i Umida Niyazovaning tashabbusi bilan bir qator o'zbek huquqbonlari xalqaro tashkilotlarga murojaat qilishgan edi. O'z murojaatida ular paxta terimida maktab o'quvchilari, o'qituvchi va vrachlar, xullas byudjet tashkilotlarining xodimlari ishlatilayotgani uchun
Özbek paxtasını boykot qilishga chaqirishdi. G'arbdagi xalqaro tashkilotlar, ayniqsa Cotton Campaign tashkiloti bu chaqiriqqa labbay deb javob berib, London va New York xalqaro birjalarini o'zbek paxtasini sotuvga qabul qilmaslikka chaqirishdi. Bundan tashqari, xalqaro huquqbonlik tashkilotlari nufuzli tekstil kompaniyalarini ham o'zbek paxtasini boykot qilishga chaqirishdi. Keyingi yili, ya'ni 2012-yilda o'zbek paxtasi hamma xalqaro savdolardan olib tashlandi. Natijada O'zbekiston o'z paxtasini Toshkentda o'tkaziladigan maxsus yarmarkada 2 barobar past narxga sotishga majbur bo'ldi. Bu boykotgacha, ya'ni 2012-yilgacha O'zbekiston o'zining har yillik paxta hosilini London va New York birjalarida 2 milliard dollarga sotar edi. Prezident Islom Karimov davrida 2 milliardning yarmi davlat byudjetiga, qolgan yarmi esa Karimov oilasining cho'ntagiga ketar edi. 2012-yildan boshlab O'zbekiston hukumatı o'zbek paxtasini atigi 1 milliard dollarga sotishga majbur bo'lib qolgandan keyin paxta eksportidan cho'ntagini qappaytirib kelgan Karimov oilasi va boshqa korrupsionerlarning mazasi bo'lmay qoldi. Paxta milliy boyligimiz, paxta milliy iftixorimiz degan chiroyli shiorlar ostida yosh bolalarni va byudjet tashkilotlari xodimlarini paxta terishga majburlab kelgan kazzob va korrupsionerlar xuddi shu shiorlar ostida paxta boykotini yeyishtirish yo'lida ham harakat qila boshlashdi. Ularning bu harakatlari prezident Islom Karimov zamonida umuman ish bermadi. Chunki paxta terimida majburiy mehnat qo'llanilishi davom ettirilar edi. Shavkat Mirziyoyevning ilk prezidentlik davrida ham bu urinishlar foyda bermadi. Chunki Mirziyoyev hokimiyatining ilk yillarida maktab bolalarini paxta terimiga olib chiqish to'xtatilgan bo'lsa ham o'qituvchi va vrachlarni paxtaga haydash davom etar edi. Shuning uchun ham yangi hukumatning paxta boykotini bekor qilish yo'lidagi harakatlari natija bermadi. Masalan, 2020-yil aprel oyida O'zbekiston mehnat munosabatlari va bandlik vaziri Nozim Husanov Cotton Campaign tashkilotiga ochiq xat yozdi. Unda o'zbek vaziri O'zbekistonda majburiy mehnatga tamomila barham berilgan haqida bayonot berib, o'zbek paxtasiga e'lon qilingan boykotni olib tashlashni so'radi. Lekin xalqaro tashkilotlar 2020-yilda ham, 2021-yilda ham bu boykotni bekor qilishmadi. Bu urinishlar natija bermagach, yangi O'zbekiston hukumatı boykotni oldirishning boshqa yo'llarini qidira boshladi. Hukumat ichidagi guruhlardan biri o'sha boykotni olib tashlashning antiqa yo'lini taklif qiladi. Bu guruh boykotning tashabbuskori, jurnalist va rassom Shuhrat Bobojonning turmush o'rtog'i Umida Niyozovani ishga solishni taklif qiladi. Guruh vakillari avvaliga Shuhrat Bobojonni O'zbekistonga kiritib, unga Toshkentda ko'rgazma o'tkazib berishni. Keyin esa uning turmush o'rtog'i Umida Niyozovani mamlakatga taklif qilib, boykotni Umida Niyozovaning o'zi orqali bekor qildirish rejasini ilgari surishadi. Menimcha g'oya prezidentga ham, DXG'ga ham, hukumatga ham ma'qul kelgan. Aks holda avval Shuhrat Bobojon, keyin esa uning turmush o'rtog'i Umida Niyozova O'zbekistonga qadam bosa olishmas edi. Natijada prezident Mirziyoyev va uning oila a'zolarini 5 yil davomida tinmasdan haqorat qilib kelgan o'zbekofob va islomofob Shuhrat Bobojonga yashil chiroq yoqildi. O'tgan yilning noyabr oyida yangi O'zbekiston hukumatı haqoratchining Toshkent safarini tashkil qildi. U yerda rasmlarining ko'rgazmasini ham o'tkazib berdi. Buning evaziga Shuhrat Bobojon Toshkentda turib Yangi O'zbekiston hukumatiga hamdu sanolar aytdi.
En kızık vakiyeler ise körgezme payeti sadır bölgen. Çünkü bir güruh Özbek klasterçileri körgezmeye gelip, Şuhrat Babacan'ın resimlerini Şuhrat Babacan etken bahalarda satıp alışken. Taşkent'e bir uçak resim bilen borgen Şuhrat Babacan, o yerden bir diplomat pul bilen kaytken. Şahsen men bunu, resimlerini satıp alış yemez, belki ressamını satıp alış, yani korrupçe ameliyatı deyip hesablayman. Çünkü men oddiy Özbek fermerlerinin yerlerini qaroqchilarcha tortib olayotgan Özbek klasterçilerinin tasviri sanatga qiziqishiga, özü tushunmaydigan asarlarning her birini 4000 5000 dollarga sotib olishiga ishonmayman. Menimcha Shuhrat Bobojonning Toshkent safari va ko'rgazmasini uyushtirgan o'sha mulozimlar guruhi klasterchilarga Shuhrat Bobojonning rasmlarini sotib olasanlar deb buyurgani uchungina qaroqchi klasterchilar xarajatga tushishgan. Shuhrat Bobojon Toshkentdan Yevropaga faqat rasmlarining sotuvidan tushgan pul bilan emas. O'zbekiston Turizmni rivojlantirish qo'mitasi raisi bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov bilan quchoqlashgan holda qaytdi. Oradan bir oy o'tgach, ya'ni 2021-yil dekabr oyida hukumat rejasiga ko'ra Toshkentga Shuhrat Bobojonning turmush o'rtog'i Umida Niyozova ham tashrif buyurdi. Toshkentga borgach Umida Niyozova O'zbekiston hukumatı paxta terimida majburiy mehnatni batamom to'xtatgani haqida bayonot berdi. Endilikda xalqaro tashkilotlar, ayniqsa Cotton Campaign tashkiloti Umida Niyozovaning shu bayonoti asosida O'zbek paxtasi boykotini bekor qilish tashabbusini ilgari sura boshladi. Menimcha bu boykot shu yil oxirigacha olib tashlansa kerak. Albatta O'zbek paxtasiga qo'yilgan boykotning olib tashlanishi davlat byudjeti uchun koni foydadir. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, o'sha paxtaning hech boykotsiz London va New York birjalarida emin-erkin sotilishidan tushadigan 2 milliard dollarning hammasi davlat byudjetiga tushsagina koni foydadir. Bu pulning yarmi xuddi Islom Karimov zamonidagi kabi korrupsioner amaldorlarning, xususan Shuhrat Bobojon va Umida Niyozovaning O'zbekiston safarini uyushtirgan guruhning cho'ntagiga ketsa, boykot bekor bo'lganidan davlat qo'shimcha foyda ola olmaydi. Aslida mazkur boykotni bekor qildirishning oddiy yo'li bo'lgan va bor. Bu qanday yo'l? Bu juda oddiy yo'l. O'sha boykot 2012-yilda paxta dalalariga bolalar, o'qituvchilar, vrachlar va byudjet tashkilotlari xodimlari olib chiqilgani uchun joriy qilingan edi. Demak, paxta terimidagi majburiy mehnatni to'la tugatish kerak edi, xolos. Tamam va salom. Lekin bizda hukumat muammolarni yechishning oddiy va to'g'ri yo'li bo'la turib, mujmal va qing'ir qiyshiq yo'llarni tanlashga odatlangani uchun paxta boykoti masalasida ham egri yo'llar tanlandi. Ya'ni majburiy mehnatni to'la tugatish yo'li emas, mamlakatga haqoratchi jurnalist va rassom Shuhrat Bobojonni hamda uning turmush o'rtog'i Umida Niyozovani taklif qilish, rassomning kartinalarini sotib olish, pastkash haqoratchiga iltifot ko'rsatish, Shuhrat Bobojonning Prezident Mirziyoyev va uning oila a'zolari shaniga qilgan og'ir haqoratlariga ko'z yumish yo'llari tanlandi. Paxta eksportidan tushadigan 2 milliardni aralash umidida Shuhrat Bobojonni va Umida Niyozovani O'zbekistonga olib kirgan o'sha guruh Prezident Shavkat Mirziyoyevni aldagan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni haqoratchini va uning ayolini O'zbekistonga kiritish masalasini Shavkat Mirziyoyevning oldiga olib kirganda bu guruh rassom 5 yil davomida prezidentni va uning oila a'zolarini muttasil haqorat qilib kelganini yashirgan bo'lishi ham mumkin. Men jurnalistikaning aniqlik tamoyiliga rioya etaman. Bu tamoyil jurnalistdan
hamma narsani faktlarga va dalillarga tayangan holda aniq va to'g'ri bayon etishni talab qiladi. Men o'zbekofob, islomofob va haqoratchi Shuhrat Bobojonni O'zbekistonga olib kirishda jonbozlik ko'rsatgan guruh a'zolarini ism-ma-ism, familiya-ma-familiya bilaman. Hukumat ichidagi bu guruh respublikadagi yirik klasterchilarning ortida turganini ham bilaman. Shu guruh o'z yo'rig'idagi klasterchilar uchun Chexiya poytaxti Pragada va Germaniya poytaxti Berlinda majburiy mehnatning zararlari haqida o'quv seminarlari tashkil qilishini ham bilaman. Lekin bu ko'rsatuvda guruh yetakchilari va a'zolarining ismlarini aytmayman. Prezident Shavkat Mirziyoyevni aldab, Shuhrat Bobojonni O'zbekistonga olib kirgan o'sha guruh haqida faqat shuni aytishim mumkinki, uning ichida haqoratchi, o'zbekofob va islomofob Shuhrat Bobojonning bir qarindoshi ham bor. Nepotizmga va kranizmga bag'ishlangan bu ko'rsatuvda Shuhrat Bobojonning Toshkent safari bilan bog'liq voqeaga nega bunchalik batafsil to'xtaldim? Chunki mana shu voqea ham nepotizm va kranizmning millat uchun ham, davlat uchun ham va hattoki hukumatning o'zi uchun ham juda zararliligini ko'rsatadi. Shuhrat Bobojon bilan bog'liq shu voqealar ham go'yoki prezident hokimiyatini mustahkamlash uchun hukumatga olingan odamlarning guruh-guruhlarga bo'linib, hattoki prezidentning o'ziga ham xiyonat qilayotganiga yaqqol dalildir. Ya'ni agar siz rahbar bo'lsangiz, siz kursingizni mustahkamlash uchun atrofingizga faqat qarindosh urug'ingiz va tanish bilishlaringizni to'plashingiz mumkin. Lekin atrofingizni o'rab olgan o'sha yaqinlaringiz sekin-sekin guruh va klanlarga bo'linib, pul va mansab uchun bir-biriga qarshi zimdan kurasha boshlashadi. Mana shu yo'lda ular sirlaringizni fosh qilishadi. Sizni butun yurtga, butun dunyoga sharmanda qilishadi. Sizga xiyonat qilishadi. Millatdan sizga qarg'ish olib kelishadi. Bunday odamlar sizni bu rahbarning sha'ni 1 milliard dollar turadi. O'sha pulni to'lab qo'yib yoki qayerdan olishini aytib qo'yib, rahbarni bemalol haqorat qilaverasan degan dashnomlarga duchor qilishadi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2003 yil 31 oktyabr kuni qabul qilingan korrupsiyaga qarshi kurashish konvensiyasiga ko'ra, nepotizm va kranizm korrupsiyaning turlari hisoblanadi. Chunki nufuzli mansab va imtiyozlar aslida davlat byudjetini yoki tashqi qarzlarini o'marish uchungina qarindosh urug'larga va tanish bilishlarga inom etiladi. Boshqa iddaolar, masalan, siyosiy hokimiyatni mustahkamlab olish, faqat sadoqatlilarga tayanish degan va boshqa gaplar lag'mon shakl afsonadan boshqa narsa emas. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, yangi O'zbekistondagi nepotizm va kranizmning gullab yashnashi yana 4-5 yil davom etsa, biz byudjet mablag'lari va davlat kafolatiga olingan kreditlarning ayovsiz aralanishiga, mamlakat iqtisodiyotining cho'kishiga, o'zbek xalqining yanada ko'proq qarzga botishiga guvoh bo'lamiz. O'g'rilar bir-biriga qarindosh urug' va tanish bilish bo'lganligi uchun ularni qonuniy jazoga tortadigan odam ham bo'lmaydi. Bizdagi nepotizm va kranizm shu sur'atlarda rivojlansa, nari beri 4-5 yildan so'ng biz o'zbeklar pornokratiya degan baloni ko'rish baxtiga ham muyassar bo'lamiz. Ya'ni qaysidir sohada qaysidir amaldorning qaysidir o'ynashi yoki fohishasi odamlarga rahbar etib tayinlanishi ham mumkin. Yo'q, bo'lishi mumkin emas, demang. Chunki tarixda nepotizm va kranizm albatta pornokratiyaga olib kelgan.
Özünüz oylayıp görün. Kaysıdır vezir ya ki vilayet hakimi Özbekistan'ın en meşhur fahişesi Asal Xaneyni ya ki meşhur bulmayan fahişe Turdu Xaneyni sevip kalması diye kefalet var mı? Kefalet yok. Sevip kalganıdan keyin öz maşukasını qaysidir agentlikke ya ki qaysidir tumanga rahbar kılıp tayinlamasligiga garantiya var mı? Bunga ham garantiya yok. Şunun için nepotizmden ve kranizmden ihtiyat bo'ling. Faktlarni o'rganing ve fikir qiling.